To'xta. To'xtab turing. Rahmat. U filmni o'g'irlagan odam qayerda ekan, a? Filmni topmasam bo'lmaydi. Hey, iflos! Hey, maraz! Filmni san o'g'irlagansan, top filmni. E? O siz kimsiz? O'mbak, Burbak. o'mbak. Burbak. Sanga bir kun muhlat. Filni topasan, ertagacha filni topib qo'y. Menga ma'qul endi bu uy joylar. Hey, mani film qani? E? Bu odam kechadan beri fil fil deyib filga bosh qorong'i bo'lganmi o'zi? Sanga berilgan muhlat tugadi, fil qani? Fil yo'q. San asabimga tegyapsan. Hit, hit, hit. Ertaga sanga yana bir kun ertagacha topib qo'y filni. Ya keldingizmi? E, Umrbek aka, filiz tochni ko'kmidi? Ko'kmidi? Qani, berchi. Mana filiz. Hozir beraman. Oling filiz. O'yinchoq-ku bu. E, o'yinchoqmidi filiz? San mani asabimga tegyapsanmi? E, e, Sanga yana bir kun muhlat. Ertagacha filni top. Nimaga dalaga olib kelding biz? Bizga kelganimiz yo'q, topdim filiz. Yuringda. Qani? Ana filingiz. E, Marsha, marsha. Marsh. Bo'ladi, bor, ketu. Marsha, marsha, marsha. Hey, meni film boshqa edi.